video kursu. Kursu çıxdı, Toğrusu, pəd, etlə, yəni, kurs oflayn kurs chiqdi onlayn kursni xarid qilinglar to'g'risi internetda oxirgi payt bunga o'xshagan kontentlar juda yam ko'payib ketdi ya'ni kurs sotuvchilari aytishinglar mumkin o'zingiz ham kurs sotasiz deb albatta bizani kurslarni boshqa kurslardan juda ham katta Uh, farqi va afzalliklari bor umuman kelinglar kurslar haqida to'xtatamizda o'zi umuman uh, video kurslar nima uchun rivojlanib ketdi va qanaqangi yaxshi taraflari bor bugun aynan ushbu narsa haqida sizlar bilan gaplashamiz birinchi galda ikki ming yigirmanchi yil barchada karantin bo'ldi hamma uyda o'tirdi hech kim hech qayerga borolmadi ayniqsa ta'lim sohasi undoqqilib aytganda hech qanaqa ish qil olmadi faqatgina o'sha Uh, onlayn kurslar onlayn darsliklar orqali hamma hmm. o'qib o'rgandi ana shu orqali ham o'zbekistonda endi uh, rivojlanayotgan bo'lsa video kurslar chet elda bundan o'n o'n besh yil oldin uje uh, katta katta kompaniyalar har bitta o'rganuvchi uchun uç vaqt ajratishga ularni vaqti yo'q bitta yaxshi o'tirib komanda bitta kurs yozib qo'yib ana shu kurslarni sotishar edi bizga esa bu narsa endi kirib keldi xo'sh aytishinglar mumkin aka video kurs deyapsiz nima yaxshi tarafi bor birinchi galda mana misol video kurs eng yaxshi tarafi bu sizlardan hech qanaqangi bitta aynan bir vaqtda o'qishni talab qilmaydi учебный sentr yoki maktab kollejga o'xshab aynan bir vaqtda borishinglar shart emas o'zinglar xarid qilasizlar xohlagan paytinglarda xohlagan joyinglarda ko'rishinglar mumkin undan keyingisi vaqt bu nima uchun deyishilar mumkin vaqt eng ko'p vaqt bu o'sha joyga borib kelishni o'zida eng kami uyingizga yaqin bo'lgan taqdirda yigirma minut vaqt sarflasanglar kiyinib kirib chiqib yurguncha bo'lmasa bir kunda bitta odam ikki soat uch soatlab mana shu yo'lni o'ziga vaqtini sarflaydi agar ushbu vaqtlarni o'rniga ham sizlar nimadir o'rgansanglar yana ham yaxshiroq rezultatga chiqasizlar undan keyingisi uchinchisi bu bizdagi natija ya'ni misol birorta kurs o'quv markaz misolida gapiraylik o'quv markazga borasizlar dars soati bir yarim soat lekin dars soati birinchisida borganinglarda ham tanishtiruv darsi bilan o'n o'n besh minut ketdi bir yarim soatda qismlarga bo'lib chiqamiz sizni haqiqiy necha soatda vaqt olishingizni taxmin qilib hisoblab ko'ramiz o'n besh minut o'zini tanishtirish yoki oldin ham dars o'tilgan bo'lsa mavzularni takrorlash yoki kimdadir qanaqa savol bilan o'n besh yigirma minut ketdi undan keyin yangi mavzu tushuntirildi bir o'n besh minut yigirma minut ana o'sha payt hamma bir xil qabul qil olmaydi kimdir sekin kimdir tez eslab qoladi sekin eslab qoluvchi inson baribir savol beradi o'sha savolga javob berguncha unga bir o'n minut vaqt ketadi ya'ni hisoblab kelayotgan bo'lsak o'n besh minut tanishtiruv yoki takrorlash o'n besh minut yangi mavzu yarim soat bo'ldi ana o'n minut u odam yana narsa tushuntirdi qirq minut ana undan keyingi yana Uh, bizda qolyapti bir yarim soat bo'ladigan bo'lsa ya'ni ellik minut vaqt qolyaptimi ya'ni yigirma minut o'ttiz minutda sizlar bilan mashq ishlasanglar ishlasanglarqolyotgan yana oxirgi o'n besh minut o'n minutda uh, sizlarga uy vazifasi tushuntiriladi yoki qanaqa vazifalar qilishinglar kerak bo'lgani tushuntiriladi orada yana qanaqadir savollar bo'ladi xullas kalom agar sizlarni real vaqtinglarni olib qarasak bitta bir yarim soatlik darsdan sizlar qabul qilishinglar mumkin bo'lgan vaqtni o'zi bu yarim soat yoki qirq minut hisoblanadi yana bu через o'quv markaz bo'lsa agar kollej yoki institutlarda bo'ladigan bo'lsa u bir haftada bir marta yoki bir haftada ikki marta bo'ladi bo'lsa agar shunday ham o'sha darslar nimadir bo'lib отмен bo'lib ketib qolmasa endi hisoblanglar kursda esa sizlar ertalabdan kechgacha yigirma to'rt soat vaqtda bemalol xohlagan joylarda o'tirib buni o'rganishinglar mumkin faqat man olmayman odam tushuntirishi kerak manga degan narsani unutinglar hech kim o'zidan o'zi boshidan zo'r tushunib ketmaydi bitta shunchaki mana kurs olgandan keyin yuzakki ko'rib chiqinglar ikkinchisida qo'linglarga daftar olib tushunmayotgan joylarni yozib bittani ko'rib chiqinglar uchinchisida ana endi amaliyot qilib har bitta aytilayotgan narsani amalda qilib qilib ko'rsanglar baribir qaysidir ma'noda o'zgarish bo'ladi va o'rganish sekin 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 boshlaysizlar bu miyani qachon sizlar yaxshi qizdirsanglar undan keyin zo'r ishlashni boshlaydi miya qizimas ekan yaxshi nima deydi qabul qilish ham yaxshi bo'lmaydi aytishinglar mumkin anai til borasidagichi baribir kurslarga borish kerak edi man til ingliz tili rus tilidagi ham xuddi shu maslahat beraman boshlang'ich bilimni uyda olib o'rtacha darajagacha chiqqandan keyin ana undan keyin borib ko'proq odamlar ichiga muloqotga qo'shilsa til o'rganish yana ham yaxshiroq bo'ladi it kurslariga esa umuman borish ham keragi yo'q yaxshi o'rganish kerak yaxshi internetdan portfolioga narsalar yig'ish kerak internetdagi o'sha o'z sohasini ustalariga iltimos mana shunaqa ish qilmoqchi edim nimadir tashlab bering desak ular ham tashlab berishadi har xil qilinayotgan ishlardan o'shalarni olib montaj qilib portfolio yig'ib bemalol o't buerga ishga kirib o'zi ish jarayonida uyog'i sekin sekin shakllanib e, mahorat oshib ketaveradi shuning uchun mana video kursni sizlarga afzalliklarini aytdim man bu gapim bilan kursimni olinglar yoki bir narsa qilish bu videoda niyat yo'q shunchaki video kurslarni qanaqangi sizlarga foydasi borligi haqida e, video qilmoqchi edim va sizlarga shuni tushuntirmoqchi edim ya'ni birinchi o'rinda xohlagan paytinglarda xohlagan joyda ko'rishinglar mumkin galstuk forma yoki bir nima narsalar so'ramaydi ikkinchisi Uh, o'sha borib kelishga yo'lga даже yo'l kiri nimalarga ketadigan vaqtinglar ham pulinglar ham o'zinglarda qolsa ho'p uchinchisi o'sha sifatli bilim o'rganasizlar mana bu darslarga qaraganda ya'ni ko'proq vaqt ajratib qancha ko'p o'rganaman desanglar shuncha vaqtinglar bor bemalol xohlasanglar o'sha uh, video kursni bir oy tugatsanglar ham bo'ladi xohlasanglar bir haftada agar erinchoqlik qilsanglar o'sha kursni bir yilda ham tugata olmaysizlar sizlarga tushuntirmoqchi bo'lganlarim qisqacha shu edi e'tiboriglar uchun rahmat charchamanglar kanalni ko'rishda kuzatishda davom etinglar sog' bo'linglar o'quv markazilar unaqa yomonlab tashlamang aka alo akako'riha bekor gapirdingiz shuncha gapiramanz